2024 yılı 17 yanvar günü Amudaryo tuman hokimliginin majlislar zalida xalq deputatları tuman kengeşinin navbatdagi 69-cı sessiyası bo'lib o'tdi. Sessiyani xalq deputatları tuman kengeşi reisining o'rinbosari G'ulomjon Yeshniyozov ochdi va olib bordi. Sessiya kotibligiga 8-cı Boston saylov okrugidan deputat Maqsud Sadullayev saylandi. Sessiyada sektorlar rahbarları, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiyada dastlab qonuniylik hamda jinoyatchilikka qarshi kurashning holati to'g'risida tuman prokurori Aziz Ro'zmetovning axboroti tinglandi. Axborotda tuman prokuraturasi tomonidan 2023 yil davomida inson qadri uchun degan ezgu g'oyani to'liq ro'yobga chiqarish, hududda qonun ustuvorligini ta'minlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini, jamiyat va davlat manfaatlarini himoya qilish, huquq buzarliklarining oldini olish va profilaktika qilish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Xususan 2023 yılda o'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida 525 ta prokuror nazorati hujjatda qo'llanilgan hamda mansabdor shaxslarning noqonuniy buyruq va qarorlariga 187 ta protestlar keltirilgan. 60 ta taqdimnomalar kiritilgan. 162 nafar shaxslar intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Sessiya ishida tuman jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish hamda ularning profilaktikasini tashkil etish bo'yicha o'tgan yil davomida amalga oshirgan ishlar yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Jamoliddin Yusupov hisobot berdi. Tumanda umumiy jinoyatchilik tahlil qilinganda o'tgan yilga nisbatan 275 dan 285 ga, jinoyat qidiruv yo'nalishida 184 dan 189 daga hamda boshqa sohadagi jinoyatlar esa 47 dan 52 ga oshgan. O'tgan yil davomida 1-chi sektor hududida 87 ta, 2-chi sektor hududida 85 ta, 3-chi sektor hududida 40 ta, 4-chi sektor hududida 73 ta jinoyatlar sodir etilgan. Hisobotda jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ham batafsil ma'lumotlar berildi. Sessiyada tumanda jismoniy va yuridik shaxslarning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlarga joriy yil uchun yer solig'i stavkalarini belgilash to'g'risida Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'ining o'rinbosari Rasul O'razimbetov hisobot berdi. Hisobotda 2024 yil uchun jismoniy shaxslarning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar bo'yicha yer solig'i stavkasini tuman markazi, ya'ni Mang'it shahri uchun 1 kvadrat metr yerga 210 so'm 24 tiyin miqdorida, tumanning qishloq joylari uchun esa 1 kvadrat metr yerga 163 so'm 52 tiyin miqdorida belgilash taklif qilindi. 2024 yil uchun yuridik shaxslarning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar bo'yicha yer solig'i stavkasini esa tuman markazi, ya'ni Mang'it shahri uchun 1 gektar yerga 24097 so'm 50 tiyin miqdorida, tumanning qishloq joylari uchun esa 1 gektar yerga 19845 so'm miqdorida belgilash taklif qilindi. Shundan so'ng sessiyada tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i Faxriddin Abdullayevning aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilishini ta'minlash va takomillashtirishning chora-tadbirlari to'g'risidagi masala yuzasidan hisoboti tinglandi. Hisobotda ta'kidlanganidek, bugungi kunda tumanimizda 415 o'rinli markaziy shifoxona, bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 9 ta oilaviy poliklinika va 4 ta oilaviy shifokorlik punkti faoliyat ko'rsatmoqda. Bugungi kunga qadar tumanda jami 91 nafar shifokor, 328 nafar o'rta tibbiyot xodimlaridan iborat 91 ta tibbiyot brigadalari tashkil etilgan. 2023 yil davomida tuman bo'yicha 74309 nafar aholi profilaktik ko'riklardan o'tkazilgan. Ko'rik natijasi bo'yicha ularning 6508 nafari ambulator, 353 nafari statsionar sharoitda sog'lomlashtirilgan. Statsionar sharoitda sog'lomlashtirilganlarning 284 nafari tumanda, 67 nafari Nukus shahrida va 2 nafari Toshkent shahrida davolangan. 40 yoshdan oshgan 60055 nafar aholini yurak qon tomir, qandli diabet va boshqa yuqumli bo'lmagan kasalliklar bo'yicha skriningdan o'tkazish rejalashtirilib, amalda 63192 nafar aholi skrining ko'rigidan o'tkazilgan. Hisobotda aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yanada takomillashtirish bo'yicha kelgusidagi rejalar haqida ham ma'lumotlar berildi. Sessiyada tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining jamoat xavfsizligi xizmati bo'yicha o'rinbosari mayor Sharapat Joldaspayev tumanda jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish borasida 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar xususida hisobot berdi. O'tgan yil mobaynida tuman bo'yicha profilaktika inspektorlar tomonidan jami 6337 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan.
Ma'muriy bayonnomalarning 1034-tasi ayollarga, 5303-tasi esa erkaklarga nisbatan tuzilgan. 2023 yil davomida 180 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilgan. Hisobotda 2023 yil davomida tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ham batafsil ma'lumotlar berildi. Sessiyada kengash vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham muhokama qilindi. Kun tartibidagi barcha masalalar atroflicha ko'rib chiqilib, tuman kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi. Shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda qurilish sohasida yangi O'zbekistonga xos bo'lgan zamonaviy bunyodkorlik ishlari jadallik bilan amalga oshirilmoqda. O'zbekistonning barcha hududlarida xalqaro darajadagi bino va inshootlar majmualari bilan bir qatorda qishloq hududlarda ham shahar sharoiti tipidagi aholi turar joylari qad rostlamoqda. E'tiborli jihati shundaki, Amudaryo tumanida ham yildan yilga qurilayotgan uy joylar soni ortib, ularni arzon narxlarda sotib olish uchun fuqarolarimizga bir qator qulayliklar yaratdi. Berilmoqda. Bu jarayonda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilab olingan vazifalar muhim dasturil amal bo'lib xizmat qilmoqda. Aholining uy-joy sharoitini yaxshilash, hududlarda zamonaviy shaharsozlik talablari asosida ko'p qavatli uy-joylar, ijtimoiy soha va infratuzilma obyektlari hamda muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari qurilishini jadallashtirish, yer resurslaridan oqilona foydalanish va aholi punktlarining urbanizatsiyasi jarayonlarini rivojlantirish maqsadida 2021 yil 9 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yangi O'zbekiston massivlarini qurish va hududlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingan edi. Farmonga asosan joylarda yangi O'zbekiston massivlari qurilishi boshlandi. 2024 yil 12 yanvar kuni Amudaryo tumanining Do'stlik mahallasi hududidagi bo'sh turgan yer maydonlarida ham yangi massiv qurilishiga tamal toshi qo'yildi. Yangi massiv qurilishining boshlanishiga tamal toshi qo'yish marosimida Qoraqalpog'iston Respublikasi Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vaziri Azim Qurbonboyev, tuman hokimining birinchi o'rinbosari Kamiljon Aytbayev, tuman hokimining qurilish, kommunikatsiyalar, kommunal xo'jalik, ekologiya va ko'kalamzorlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Bahodir Yernazarov, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari raislari hamda tegishli soha vakillari, faxriylar ishtirok etdilar. Tadbirda tuman hokimining birinchi o'rinbosari Kamiljon Aytbayev bugungi kunda tumanimizda ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilayotgani, yangi ta'lim va tibbiyot muassasalari, sport saroylari, yo'l va ko'priklar, zamonaviy uy-joylar qurilib foydalanishga topshirilayotgani natijasida tumanimiz qiyofasi tubdan o'zgarayotganini aytib o'tdi. Bugungi kunda turar joyga muhtoj aholi qatlamini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida 6ta 5 qavatdan iborat 30-35 xonadonli turar joylarni qurish ishlari boshlab yuborildi. Bundan tashqari hududda bozor infratuzilmasi obyektlari, aholi dam olish maskani, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari qurilishi belgilangan. Tuman hokimining qurilish, kommunikatsiyalar, kommunal xo'jalik, ekologiya va ko'kalamzorlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Bahodir Yernazarov inson manfaatlarini ta'minlash, odamlarga barcha qulaylik yaratishga qaratilayotgan e'tibor har qadamda ko'zga tashlanayotganligini hamda binolarni loyihalashtirishda iqlim sharoitlari, sanitariya va xavfsizlik talablari asosida qurilishini ta'kidlab o'tdi. Joriy yilda quriladigan har biri 5 qavatli bo'lgan 6ta ko'p qavatli uyda jami 185ta xonadon bo'ladi. Keyingi bosqichlarda esa massiv hududida jami 65ta ko'p qavatli turar joylar qurilib, ulardagi xonadonlarning umumiy soni 2100taga yetadi. Demak, ushbu yangi O'zbekiston massivida kelgusida jami 10,000dan ortiq aholi yashaydi. Bugungi kunda massivda bir necha turli qurilish texnikasi hamda mahalliy quruvchi muhandislar g'ayrat bilan mehnat qilmoqda. Yana bir e'tiborli jihati shundaki, elektr energiyasini iqtisod qilish maqsadida massivda qurilayotgan har bir inshoot tomiga quyosh panellari o'rnatilishi rejalashtirilgan. Kelgusida massiv qoshida va hududida ijtimoiy infratuzilma obyektlari, savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, bolalar maydonchalari va sport maskanlari ham bunyod etilishi rejalashtirilgan.
Yangi inshootlar ishlab chiqarish majmualari va ijtimoiy infratuzilma obyektlari qurilishi hisobiga hududdagi aholining yashash tarzi yanada yuksaladi. O'ylaymizki, Do'stlik mahallasi hududida barpo etilayotgan yangi O'zbekiston massivi tumanimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlaydi. Mang'it shahrini ulkan bunyodkorlik maydoniga aylantiradigan ushbu massiv qurilishi uy-joyga muhtoj aholining orzu-umidlarini bekamu ko'st ro'yobga chiqarishga zamin yaratadi. Dehqon uchun yilning barcha kunlari ham dolzarb. Ayni kunlarda ham qishloq xo'jaligi xodimlari ekin maydonlarini qondirib sug'orish, ko'klamga dala ishlari uchun texnikalarni ta'mirlash ishlari bilan band. Albatta, ish quroli soz dehqonning mashaqqati oz bo'ladi. Qiyin qistovli kunlarda chorasiz qolmaydi. Shuning uchun ham tumanimizda kelgusi ko'klamda dala ishlarida qatnashadigan texnikalar mavsumga sifatli tayyorlanmoqda. Yaqinda O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasining tuman bo'limi xodimlari Berdaq muqobil mashina parkiga yig'ilgan ko'klamga ekish mavsumi uchun ta'mirlanayotgan texnikalarning holati bilan tanishdilar. Mazkur muqobil mashina parkida 7 dona Sialka, 27 dona kultivator, 91 dona tishli barana, 19 ta temir mola ta'mirlash maskaniga yig'ilib, mavsumga sozlash ishlari olib borilmoqda. Agroinspeksiya tuman bo'limi xodimlari ta'mirlash jarayonida nazorat ishlarini olib borib, ishni sifatli ado etish lozimligiga e'tibor qaratdilar. Aytish joizki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-17-apreldagi qishloq xo'jaligi, meliorasiya va yo'l qurilish texnikalaridan foydalanishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan qishloq xo'jaligi, meliorasiya va yo'l qurilish texnikalari hamda agrotexnika tadbirlari holatining nazoratini samarali tashkil etish Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasiga yuklatilgan. Nazarxon ovul qaralar reyini Berdaq MTP hududunda texnika remonti alıp barılıp atıptı. Bizlerde Berdaq hududunda 28 fermer var. 28 fermerdin 28 traktörü, 28 kultivatörü menemine kelip durdu. Hemmesi remont istelip atıptı. Tuman hakimimizin tapsırması men buyurgu bärin jıynadık. Hemmesi kelip jıynalıp neki texnikanın remontunu istep atıptı. Bu yıl 2023 yılın su texnikaların arkasında balent-balent kırmalılar yarattık. 2,5 tonla paxta tapsırdık devletimizde. Bu yıl 24 yılı müne taza yıl kırıp kevadır. Hem benim kevülünde ülgün kuanış, jaksı tilekler menen, jaksı niyetler menen texnikaların dinap bu yılgı 24 yılı yegiske de kızgın tayarlık etip adırdı. Mekanizatorlarımız hemmesi bar. Basında akotları bari təminlengen. Oda kalesi bunun yanında 28 kultivator desek, hazır gün gibi bir 8 kultivatorımız tayin bolıp durdu. Bugün yerden kalgalarım isteyen bolunadı. 15. yanvar kalatına bunu tolıp remontlap, tamirlep atızığa söbüret on kılıp Tuman Agro inspeksiyasi o'zi qabul qilib oladi. Shuningdek, mazkur qaror bilan qishloq xo'jaligi, meliorasiya va yo'l qurilish texnikalarini texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Ushbu nizom traktorlar, traktor tirkamalari, o'ziyurar va qishloq xo'jaligi mashinalari, meliorasiya va yo'l qurilish texnikalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibini belgilaydi. Bugungi kunda qishloq xo'jaligi ishlarining ko'p qismi texnikalar zimmasiga yuklangan. Shuning uchun ham bahorgi dala ishlarini o'z vaqtida va optimal muddatlarda o'tkazilishini ta'minlash maqsadida texnikalar sifatli ta'mirdan chiqarilishini agroinspeksiyaning tuman bo'limi xodimlari qat'iy nazorat qilib boradilar. Ular shu maqsadda tumanimizning Turkmaniston muqobil mashina parki ustaxonasiga yig'ilib, ta'mirlanayotgan texnikalar holati bilan ham tanishdilar. Mazkur ta'mirlash maskaniga 7 dona Sialka, 19 dona kultivator agregati, 108 ta tishli barana, 19 ta temir mola yig'ilgan va sifatli ta'mirlanmoqda. Mas'ullar ish jarayoni bilan tanishib, ishchilarga ta'mirlash ishlariga qo'yilayotgan talablarni eslatib o'tdilar va yaratilgan sharoitlar bilan ham tanishdilar.
Etiborlisi ikkita ta'mirlash maskaniga yig'ilgan texnikalar sifatli ta'mirlanib, deyarli soz holga keltirilgan. Agroinspeksiya tuman bo'limi xodimlari tomonidan tumanimizda yaqinlashib kelayotgan ko'klamgi ekish mavsumida foydalaniladigan texnikalarning ishga shayligi, ta'mirlash ishlarining sifatli nazorat qilinishi bilan bir qatorda qishloq xo'jaligi texnikalarini boshqarish uchun 205 dona haydovchilik guvohnomasi berildi. Muddati o'tgan 154 dona guvohnoma yangisiga almashtirildi. 651 dona qishloq xo'jaligi mashinalari va agregatlari yillik texnika ko'rigidan o'tkazildi. Qishloq xo'jaligi texnikalarini boshqarishda texnika xavfsizligi qoidalariga rioya qilinmagan 5 ta holat aniqlanib, chora ko'rildi. 265 dona qishloq xo'jaligi texnikalari va agregatlari ro'yxatga olindi. 211 donasiga esa davlat raqami berilganligi bilan ahamiyatlidir. Amalga oshirilayotgan buningdek ishlar tumanimizda qishloq xo'jaligi ekinlaridan mo'l va sifatli mahsulot yetishtirishga qaratilgan.